Xodimlar. Bermaymi? Nimaga beraman? Bir ko'layapti, qo'yapti, Zahroga. Olimda daraxt kesyapsan. Aka, tutayapman men, Daraxt kesmayapman. kesyapsan, mana. Men tutayapman. Men isbotlayman. Kesib tagidan bo'ladi. Arrani ber. Bu kran kovlayapti. Boring xodimlarga gap. Arrani ber dedim. Berilmaydi. Ber arrani. Bermaymi? Arrani ber. Bermaymi? Ber. Bermaymi? Davlat xodimi. Bermaymi? Ana xodimlar turibdi. Ana xodimlar. Bermaymi? Arrani ber. Hozir arrani beraman arrani. Sotib olaman. Haqqim bor. Sotib olishga haqqim bor. Mana xodim. Arrani bering. Bering, bering. Yoqqa yuring, yozma. Arrani olib qo'y. Arrani. Olib qo'y. Olib qo'y. Olib qo'y arrani. Nima haqqingiz bor? Sizni nima haqqingiz bor? Ekologiya Mana gapiraveradi. Nima haqqingiz bor? Bosim o'tkazib. Nima haqqingiz bor? Nima haqqingiz bor? Davlat qilmasa men davlat qilyapman. Nima haqqingiz bor? Nima haqqingiz bor? To'singlar. Videoga olmanglar, to'singlar. To'singlar, videoga olmanglar. Nimaga buni bo'lyapti? Hozir tadbirkorni oldida buni unday qilishlik noto'g'ri-da xodim. Qonunga turibsiz, dokumentingiz yo'q deydi. Kimda dokumenti yo'q? Hammani dokumenti bor. Mana aka, qilyapman. Ha, nima haqqingiz bor meni? Yorma. Yorsin. Aka, sen nima?